Baba, ver baba. Mening ismim Mehmet Dili, bu yil 23 yoshga edim. Men Mushmaral 5 tazliq buyumliq şirketining texnik ishchisi. Hozirgi maoshim 5 ming yuandan oshdi. Doşacağım ha, bunu kalma, karab durma. Gazeteci bana kalacaklar mı bu toplama? Ne var lan kardeşim? Men Musaudning birdan-bir texnik ishlarini qila oladigan odam. Vakalam bo'lsam, xizmatdoshlar o'zaro yordam qilib, ularga bilamaganlarni o'rgatib, yordam qilaman, sinov qilaman. Ham ular oliy maktab imtihoniga qatnashishimni qo'llaydi. Ular mana shunday amroq, shu ular davomli dash yo'sang deb chaqirish amroq laqimimdek bo'lib qoldi. Alkom bilen şu texnik işe rağbetlendirip konuştuğu hem moral tasarrufu şirketiga ish ko'rlashtirdi. Hozir maoshim 5 milliondan oshdi. Men mushkuliyatni intayin yoqtiraman. Hoşun diye, nizajlarken bana. Mening orzuyim bor, orzuyimga yetish uchun men cho'qim tirishman. Yoshlik faqat bir vaqt keldi, uni ahamiyatsiz yetishga bo'lmaydi. Turmushimni mo'l mazmunli qilish uchun men davomli cho'qim tirishman.